Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, mana ashaddiy obunachilarimiz, zo'rmisizlar? Mana bugun biz tabrik loyihamizni boshladik. Mana og'aynimiz bilan birga. Bu tabrigimizni sababchilari yaqin ukamizni, dadalarimni, ayolarini tug'ilgan kunlari ekan. Sovg'alar bor ekan. Videoni kuzatishda davom etamiz. Bitta like ayamaymiz. Musavvirdagilarga alagalik salom. Bizni Instagram, TikTok, YouTube kanallaridan kuzatayotgan bo'lsangiz, like bosib qo'yamiz. Hammasi bitta ismda ketadi. Mana shu kanal nomimiz bo'ladi. Yana bitta e'lonchamiz bor. Sizlarga zo'r yangilikchamiz bor. Musofirdagi yurgan yurtdoshlarimiz kirdi chiqdi xizmatlarini yo'lga qo'yganmiz. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqamiz. Ishonchli akalarimizdan, o'zimizni moshinalarimizdan bo'ladi. Ham nasib bo'lsa, tabrik loyihamizni boshlaymiz. Hammaga omad, onajonlarimiz, otajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Hammaga shunaqa kunlar nasib etsin. Bo'lmasa, ketdi operatorimiz. Turibman qaddim kerib O'rar tog' qoyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungu so'llarim, ko'kka yetar bo'ylarim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim, hech so'nmadim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim, hech so'nmadim dadamni soyasida. Biz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganim, dil xumarim, ko'zimning nuri onamdir mening, suyanganim, dil xumarim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltinlar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Turibman qaddim kelib g'urur tog' qoyasida, yuribman davrim surib dadam soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungu so'llarim, ko'kka yetar bo'ylarim dadam soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim, hech so'nmadim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim, hech so'nmadim dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Yuribman davrim surib dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Yuribman davrim surib dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim dadamni soyasida, onam mening jannatim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim, hech so'nmadim dadamni soyasida. Dushman bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim, hech so'nmadim dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Yuribman davrim surib dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Yuribman davrim surib dadamni soyasida. Sochimizga qo'ndi oppoq qirog'lar ham, unutmangiz ponidagi va'dangizni. Kelsa nogoh turli tuman balolar ham, asrang bugun hayot bo'lsa dadangizni. Go'zallarga sochmang shirin so'zingizni, loyga bulg'ab ketar hijron yuzingizni. Kechiktirmay oching, do'stim, ko'zingizni, asrang bugun hayot bo'lsa dadangizni. Avvalambor assalomu alaykum. Yangi yaxshimisiz, zo'rmisiz? Tug'ilgan kunni tabriklaymiz. Bu syurpriz kutdingizmi, yo'qmi? Yo'q. Kutmagansiz. Nima bo'lsa kameraga qarab ayting. Mana onam turibdilar, kutganim yo'q lekin. Hech o'ylaganim yo'q shunday bo'ladi deb. Barlarimga rahmat sizlarga. Hammalari sog' salomat bo'linglar. Baxtimga. Abbosjonga rahmat. Qizlarga ham aytib qo'yamiz. Qizlarim hammasi Xolisjon, Muhayjon, Sabzijon, Abbosjon bolalari hammalaringizga rahmat. Kelinim Madinaxonga hammasi qo'shganimdan qo'sha qarisin. Baxtimga sog' bo'lsin. Otasi bilan ikkovimizni baxtimizga sog' bo'lsin ilohim. Mani qizim ham yuzdan kirsin, manda nevara tevaralik bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin bacham. Qo'sha qarisinlar. Ha. Kamerachilar ham Murojaat sanga ham rahmat. Sanga ham rahmat. Xolmurodmi bu? Operatorimizga ham rahmat. Operatorga ham rahmat. Bolalarga shukur. Bitta momo shunda duo eshitaylik bo'lmasa. Xudo ziyoda qilsin, balolardan qutulsin, oson tavbalar, qabul murodlar hosil bo'lsin. Xudo kuyovim bilan qizim yuzlar kir yuzlanib yursin. Ikki qo'shaloq bayrami bilan tabriklayman. Xudo xudobanda nevara chevara mandakina bir qishloq bo'lsin bachalarim. Umri uzoq, rizqi butun bo'lsin, yo'li oydin, hamdoyi haq bo'lsin. Hammani shu qara ko'zni hammasi mani bacham. Shuna bir qishloq bo'lib yursin iloyim. Xudo olganlari oltin bo'lsin, topgani yaxshi kunga kelsin, yuzlar kir yuzlanib, shu nevara chevaralarni huzurini ko'rsin. Xudo dard bergan egam shifosini berib, yaxshi bo'lib, o'ynab turib chopib yursin bachalarim. Alloh. Qo'sha qarisin. Baxtli hayot kechirsin. Manzura bog'danki. Rizqli ro'zli bo'lsin, baxti saodatli bo'lsin. Yaxshi kelinlar olsin, o'g'li rizqli bo'lsin. Noni butun rizqi ulug' bo'lsin bacham. Xudo olganlari oltin bo'lsin, topgan yaxshi kun kechsin. Yuzga kirib yuzlanib yursinlar iloyim. Birdagina yaxshi kun ko'rsin, bir qishloq bo'lsin. Nevara chevaralarim hammasi umri uzoq, rizqi butun bo'lsin. Bachalarim hammasini xonadoniga xayri baraka, dasturxonga fayzi baraka. Tanasi nuri muhammadli yaxshi inson bo'lib yetishsin iloyim. Xudojo yaxshi odam bo'lib yetishsinlar. Yaxshi kun, yaxshi kayfiyat, shu o'ntira, qo'l ochib o'tirganlar, shunaqa bayramlarni hamma yuztasini ko'ringlar. Umringiz uzoq, rizqingiz butun, yo'lingiz oydin, hamda haq bo'lsin. Doimo yaxshi kayfiyatda, yaxshi omad berib, bachalarim hamma sog' salomat o'ynab kulib yuraylik. Mana huzurlaringizni ko'ring. 24 mart ham xo'jayinim tug'ilgan kunlari, ham qudam, ham singlimni Manzuraxon tug'ilgan kunlari. Manzuraxonni ham tabriklayman. Yuzga kirsinlar. Bola chaqasini huzurini ko'rsin, qo'shganimdan qo'sha qarisin. Shu Manzuraxon bilan faqat to'ylarda yaxshi kunlarni, nevarachalarni to'ylar qilib yurish nasib qilsin. Ilohim to'ylar niyatlar qilib yurib biza. Sunnatchi Abbosjonni, Madinaxonni o'g'illarini sunnat to'y qilamiz, niyatlar qilib yuribmiz. Niyatlarimizga yetaylik. Uzoq umr ko'rsin, yaxshi kunlarni ko'rsin. Faqat to'ylarda, yaxshi kunlarda ko'rishish opa singillarni nasib qilsin ilohim. Tabriklaymiz yana bir bor. Endi bitta qo'shiq eshitamiz endi onalar haqida. Sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz bekorligingiz unutdim. Umidlarim kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingiz unutdim. G'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon. Oshno topdim va lekin do'st topmadim, oq ko'ngillik bir qora ko'z topmadim. Oshno topdim va lekin do'st topmadim, oq ko'ngillik bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon, g'animatim omonatim onajon. Jonim bilan onajon tug'ilgan kunlari mingga kirsinlar. Bizani boshimizga sog' salomat bo'lsinlar. Xolajonim ham tug'ilgan kunlari mingga kirib yursinlar baxtimizga. Hammalari sog' salomat bo'lsinlar. Rahmat. Salomat tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Bunaqa ishlarni ko'pini ko'ring, yangam bilan qo'shiqlaring. Bunaqa ishlarni ko'pini ko'ring. Nima niyat qilamiz, niyatlaringizga yetib yuravering. Kelasi mana shu yil nasib bo'lsa to'y qilaman deyapsiz. To'yda bosh qo'sh bo'lib, bolalaringiz boshiga, nevaralar boshiga sog' omon bo'lib yuravering. Rahmat. Yaxshi farzand otaga hamdam bo'lar. Onajonim dardiga darmon bo'lar. Kimda kim ota bilan onani qilsa rizo, el ora ey mo'tabar inson bo'lar. Insonda qanoti ochilgan. Zotan yurakdan sabot berilgan. Qushtachi saboq shuning uchun qochib qolmoq uchun qanot berilgan. Ona ovozini. Tabriklar, bundan narsa ko'p bo'lgan. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Davlat topgaysan, ota onang topilmaydi. Bunday nayob gavhar durdonang topilmaydi. Davlat topgaysan, ota onang topilmaydi. Bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Mehring ular ko'ngil to'rida saqlaylar kim? Ulardan boshqa birov tap koshonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlaylar kim? Ulardan boshqa birov tap koshonang topilmaydi. Davlat topgaysan, ota onang topilmaydi. Bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Davlat topgaysan, ota onang topilmaydi. Bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Agar qilsang kutib ostonani teshga yo'lar ko'zing. Ular ketganda bu yanglib darastonang topilmaydi. Unutma avvalo ota onang holini so'rmoqni. Juda bo'lsa ko'zing oqlashga bahonang topilmaydi. To'g'ri, Rossiya davom bir akalari bor, o'sha bitta tabrik jo'natuvdilar, bitta akalar haqida. Roshinom nomidan. Kasal qolmasa mabodo, bir qadam tashlasak bilmas, bosib qolgan bu dunyoda biz ham bir yashasak bilmas, emas omadim har ko'rdim kitobim tilda, bo'ldida birodar bo'ldida, biz ham bir yashasak bilmas. Cho'chqaning e'tibor etida, maqtanib yurganlar betida, tog'ning hovlisining chetida, biz ham bir yashasak bilmas, biz ham bir yashasak bilmas, biz ham bir yashasak bilmas, pulimiz boshqa bir. sher go'rdan, Qilib peshona sho'rdan. Biz ham bir yashasak maylimi? Do'st uchun cho'q edim qulayman, Hazim yo'q joyda gal qulayman. Men sizga omadlar tilayman, Biz ham bir yashasak maylimi? So'zlarim yoqmasa tingamang, Qarg'adek odillar cho'kmang. Hovling hovlisi chetida, Biz ham bir yashasak maylimi? Biz ham bir yashasak maylimi? Biz ham bir yashasak maylimi? Qo'limiz toshga bir yetida, Biz ham bir yashasak maylimi? O'zi chiqadi qizim. Kumush aka.